O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi tomonidan viloyatimizda tadbirkorlar va yoshlar uchun seminarlar tashkil etildi. Unda asosiy e'tibor davlat xaridlariga tadbirkorlik subyektlarini keng jalb qilishga qaratildi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Urganch davlat universitetida o'tkazilgan tadbirda davlat xaridlari sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida tadbirkorlarga keng ma'lumot berildi. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining yuqori likvidli va monopol tovarlarni sotish jarayonlariga bozor mexanizmlarini joriy etishni davom ettirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mazmun mohiyati tushuntirib o'tildi. Qaror bilan bir qator yangiliklar kiritilmoqda. Birinchi o'rinda bu birja orqali sotiladigan yuqori likvid hamda monopol turdagi tovarlarning ro'yxati kengaytirilmoqda, ya'ni ushbu ro'yxatga yangi tovarlar qo'shilmoqda. Shu jumladan ularga formalin, PVH, kumush, etil spirti hamda neft va gaz kondensatlari kiradi. Ya'ni ushbu mahsulotlar ham endilikda shaffof, ochiq birja savdolari orqali sotilishi nazarda tutilmoqda. Ikkinchidan, bu yerda biz birja savdolariga nafaqatgina monopolist, balki monopolist bo'lmagan hamda davlat ulushlari bo'lmagan korxonalarni ham jalb qilishni rejalashtirmoqdamiz. Misol uchun, bu yerda sement ishlab chiqaruvchilarining 50% mahsulotlari birja savdolariga qo'yilishi hamda paxta chigiti, paxta yog'i hamda chiqindilarni ishlab chiqaruvchilarning mahsulotlarining 100% ham aynan mana shu ochiq birja savdolariga qo'yilishi rejalashtirilmoqda. Davlat xaridlarida bugungi kunda markaziy axborot portali ishlab chiqilyapti. Bundan tashqari markaziy axborot portalini ishlab chiqilishiga asosiy sabab operatorlar soni, ya'ni bozorlar soni ko'payapti. Bozorlar soni ko'paygandan keyin raqobat bo'ladi. Ya'ni har bitta buyurtmachi hamda yetkazib beruvchiga imkoniyat yaratiladi. U bozor tanlash imkoniyati yaratiladi. Endi bizga markaziy axborot portali yaratilishimiz nimaga kerak bo'lib qoldi? Yetkazib beruvchilar hamda tadbirkorlarni bitta joydan aniq ma'lumotlarni olish. Bundan tashqari operatorlar hozir o'zlarini platformalarini tadbirkorlik subyektlariga ko'rsatib berilyapti. Ya'ni har bitta operator tadbirkorlik subyekti hamda yetkazib beruvchilarni o'ziga jalb qilish uchun dasturlarida juda keng bir imkoniyatlar yaratib boryapti. Bundan tashqari davlat xaridlari to'g'risidagi yangi qonun loyihasi tasdiqlandi. Bu yangi qonun loyihasida ham bir qator o'zgarishlar tadbirkorlik subyektlariga ham, buyurtmachilariga ham yengilliklar kiritilgan. Joriy yil 1-sentyabrdan monopol va davlat ishtirokidagi tashkilotlar tomonidan birja savdolarida sotilayotgan mahsulotlarni tashish elektron logistika savdo portali, ya'ni Transport UzX UZ orqali auksion tartibda amalga oshiriladi. Bundan tashqari davlat xaridlari bo'yicha yangi yagona portal Xarid UzX UZ tashkil etilgan bo'lib, seminarda ushbu portalning o'ziga xosliklari haqida taqdimot qilindi. Qayd etilganidek, ushbu portal buyurtmachilar va yetkazib beruvchilarning davlat xaridlari bo'yicha elektron savdolarda ishtirok etishini yanada yengillashtirishga qaratilgan. Tadbir davomida yoshlarni treyderlik kasbi bilan tanishtirish maqsadida ma'ruzalar qilindi. Xususan yoshlar brokerlik idorasini ochish tartibi va treyderlarning kundalik ish faoliyati haqida tushunchalarga ega bo'ldilar. Ayni shu mavzudagi tadbir Xonqa tumanida ham tadbirkorlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Unda ta'kidlanganidek, birjada 1000 dan ortiq brokerlik idoralari va 3000 dan ziyod treyderlar faoliyat yuritmoqda. Brokerlik idorasini ochish uchun birjada akkreditatsiyadan o'tish va birja xizmatlari uchun to'lovlarni amalga oshirishning o'zi kifoya. Tadbir davomida davlat xaridlari sohasidagi yangiliklar haqida batafsil ma'lumot berildi. Seminar yakunida tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan javob olishdi.